Yaqin, labay. Bitta qiz bilan gaplashib yurgan edim. Akasi bilib qolib, ko'rishib gaplashib olamiz deyapti. 3 kundan keyin strelka belgiladik. Nima maslahat berasiz? Shoshilma, bola. Erkakchilikka urush qilishdan oldin birinchi дух ini olish kerak. Yo'q. Ha, zalga chiqamiz. Shug'ullanganing Instagramga qo'yib boramiz. Bizni kimligimizni bilmoqchi bo'lganlar oldin biz bilan ko'rishib ko'rsin. Ketdik. Hay, ketdik. Bu nimaga? Shu turishingga rasmni olib Instagramga joylayman, ko'rgan odam дух iga o'ttiradi. Ha. Ha, давай, davom etamiz, davom etamiz. Oy, oyog'im. Endi nima qilamiz? Endi mana shu mashinani ko'tarasan. Nimaga? San agar o'zingni ot deb o'ylasang, sanga o'xshagan 10 ta ot kuchiga ega bo'lgan mashinani bir qo'llab ko'taraman deb istoriya qo'yasan. Keyin qo'rqadimi? Qo'yadi. Давай, man senga ishonaman. Nima bo'ldi? Bel sindi manimcha. Зато istoriya zo'r olindi. Sanmi seni gapirgan? Ha, man. San strelka chaqirding mani. Man chaqirdim. Bu kim? Jo'ram. Sizlar mani urgan keldinglarmi hozir? Ha? Yo'q, urgan kelganimiz yo'q. Aka, shuni urib nima qilasiz? Qarang, beli singan, oyog'i singan bechora, nima qilasiz urib? O'zi xudo urgan ekan. San bu yoqqa. Aka, Instagramingiz yo'qmi sizda? Vaqtim yo'q Instagramga. Качок lar. Abbos aka, дух ini olamiz dedingiz, balo ham bo'lmadi-ku. Bundan keyin Instagramga kirmayotganlar bilan mani разбор ga chaqirma. Bular дух ini olib bo'lmay ekan baribir.